Fakat mecoz aşık belsimim varmış. Bolor ya bolor rasot kere geliyor da. Sonuçta 200-300 bin maşına gelmiş geliyordu. Kısa kalan abi. Hatta eğer doğru geliyordu yoksa ben dastık kaka verim o zaman. Oldu da. Kelishtirib, do'stlar, mana optim shifrlar kelibdi. Paxtakorga shoshiling do'stlar, optim narxlarda zavod garantiyalari bilan qilib beriladi, mana ko'rib turibsiz. Endi uzoqqa borish shart emas. Paxtakor tumanimizda yangi magazin ochildi, metan zapravkani oldida. Do'stlar, endi mana Jizzax Osiyoga borish shart emasmi deymanda. Videonun oxirigacha ko'rsangiz bu haqida barcha ma'lumotlar bilib olasiz, ya'ni Osiyoga borish kerakmi, yo'qmi. Mana Paxtakor shahrimizga optim narxlarda zavoddan shifrlar kelgan. Qo'ldan kelgancha yoritib beramiz do'stlar. Avvalambor barchangizga assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan har doimgidek Kamoliddin Uz. Do'stlar, mana bugun 26-aprel haftaning chorshanba kuni Jizzax viloyati Paxtakor tumanidan stroy materiallar chiqaramiz. Mana hozir Krupniy partiya kelgan bir fura. Orqamizda yog'ochlar ham, har xil strapilalar ham bor. Egalari shu tadbirkor akamiz aytishi bo'yicha narxlari Osiyoga pashti bir xil deyapti. O'zlaringiz guvohi bo'lasizlar. Xulosa o'zlaringizdan. Videolarimiz ma'qul kelayotgan bo'lsa, foydali bo'layotgan bo'lsa do'stlar, obязательно kanalimizga obuna bo'lib va likelar bilan qo'llab-quvvatlang. Kommentariyada fikringizni yozib qoldiring. Shu sizlarning fikrlaringizni o'qib, men videolar chiqarib boryapman. Qani bo'lmasam boshladik, podromni narxlar bilan tushuntirib o'tamiz. Like esdan chiqmasin, obязательно bo'lsin do'stlar, bu sizlar uchun. Xo'p, do'stlar, shu akamiz bilan bog'lanamiz. Aka, ismingiz kim edi? Rustam. Rustam aka. Xo'p, mana xudo xolasa Jizzax xalqimizga ko'rsatib beramiz tovarlaringizni. Bemalol. Mana yangi yana ochilibdi. Qayerdiki bu shifr aka? Grand Uaz shifr. Zangiota. Grand Uaz, ha? Ha. Zangiotada chiqarilgan. Shunday. Zavoddan. Shunday. Xo'p, tushunarli. Sizda ham garantiyalar bormi? Mana raqobat ko'paydi hozir. 100% garantiyalaringiz bor. 100%. Garantiya qilib beriladi, do'stlar. Shu yerda mix qoqib qo'yib tekshirib olish kerak, bemalol. Xo'p, mixini ham qoqib ko'rsak bo'ladimi? Bemalol, bemalol. Mana do'stlar, hamma zavodda suvlari bilan kelgan. Mana probalari, pechatlari ko'rishingiz mumkin. U Aziz deb yozilgan, ko'rishingiz mumkin. Nechi pul bo'lyapti aka endi? 50 ming qilib beriladi. 50 ming so'm bo'ladi. Chinishtirib beraveramiz. Tushunarli. Do'stlar, London qilib aytib qo'ydik akamiz 50 ming. Narxi ham juda ham zo'r. Hatto Osiyo bilan solishtirsangiz bo'ladi. Osiyoda ham 50 ming sotyapmiz. Osiyoda ham bor. Do'stlar, buyog'i Paxtakor, Do'stlik, Zafarobod, bu tomondagi xalqimiz bemalol kelib olishlaringiz mumkin. Juda ham yaxshi narxlarda ekan. Hozir bitta shu shifrmi? Hozircha shunda Ohangaron bori tugadi, 48 sotdi Ohangaron. Yonda turib ozroq qolgan, uni ham ko'rsatib qo'ya olasiz. Do'stlar, xudo xolisi bir haftada ber to'ladi, mana ochilishini sразу ko'rsatib beryapman sizlarga. Zakazga liboyni qilib berar ekan. Buni 48 sotdik, mana bu Ohangaron bu. Ohangaronniki mana 48 ming so'mdan sotilgan ekan. Bu ham qora pechat. Tushunarli. Bunga ham garantiyalar bor, ha? Bor, 100% garantiyasi bor. Jizzax anaqa Samarqandga yo'q. Assalomu alaykum. Tushunarli. Xo'p, do'stlar, bu yerga kelganda sizni pashti 90% ishingiz bitib ketadi, xudo xolasa. Bu yerda strapilalar bor, palovoy taxta, lagalik, disp, mana bunaqa tunika, gipsokarton. Gipsokartonda 3 xil turi bor, misol uchun. Gipsokarton 3 xil turi. Patlovchni, banyoga, stenovoy. Hammasidan bor, kelar, mana profillari ham bor. Profillari gipsokarton uchun. Endi tovar endi kelyapti, hozir ancha vaqt ishlamay turganda to'ldiramiz, xudo xolasa. Xudo xolasa, nima bo'lsa. Ha, do'stlar, 3 xil gipsokarton bor. Gipsokartonlar necha pul bo'lyapti? Gipsokartonlar 65 ming so'm, 60 ming so'm qilib berilyapti, mana bular. Qalin, ha? Ha. Bunisi 70-65 qilib berilyapti bu banyoga. Ha, vlaga stoyishi. Vlaga stoyishi 1-2 qalinligi. 1-2 qalinligi ekan. Bu ham 1-2. Bu ham yaxshi narxlar. Xo'p, mana rekalarni ham ko'rsatamiz, do'stlar. Rekalar, kitaysk reka 5 ming so'm bo'ladi. 5 ming so'm bo'ladi. 5 ming so'm bo'ladi. Metr pogonni metriga. Mana bular ham 5 ming so'm bo'lyapti. 5 ga naqasi 22lik. Shpunt taxtalar 33 ming so'm, 9lik bu. 33 ming so'm 9lik bo'lyapti. 9 9.5 dan chiqqan bo'ladi. Naqasi 9.5, mana ketishi bor. Kiyishi bilan 9 deb yo'qoladi. Shu standart o'sha razmerlarda. Ha, bozorda ham misol uchun 34-33 ming so'm shunaqa sotiladi-da. Ana 5 ga 22lik, kitaysk reka bu ham. Ko'rasizlar, 5 ming so'm bu ham. Standart. 5 ming so'm bo'ladi, bo'ya qalin ekan. Shunday. Enli.
Standartga javob beradi. Mana quruq taxtalar bor, lagaliklar bor, bemalol kirish oradi. Lagaliklar nech pul bo'lyapti? Lagaliklar mana zavod taxta 50 ming so'mga berilyapti. 52 ming, 50 ming shunday. 50 52. Sasni bo'g'icha. Mana bu balordni o'rniga ham o'rnatsa bo'ladi. Balordni o'rniga ketadi. 105 ming so'm bo'lyapti bu. 105 ming so'm. 15 ga 5. Akkuratni kulturni chiqadi. Baqvat ekan do'stlar mana. Zo'r. 105 ming dedingiz-a? 105 ming so'm kelishtirib beramiz. Chiroyli. Juda ham zo'r. Mana bular strapillar mana. Strapillar 6 metrlik. Zavod taxta 105 ming so'm 6 metr bu. 6 metrlik 11 ga 4 razmeri. Mana bu 11 ga 3.5 85 ming so'm. Mana. Shuna 85 ming so'm. 11 ga 3.5 strapillar bu ham. Bu aka narxingiz men ko'p shu yuribman-da endi stroy materiallar ichida. Narxi normalni. Osiyo bilan bir xil, daj arzon aytasiz bir ikkita narsalar. Osiyo bozorida ham, masalan, 10 tur mana bundan sotadi, 10 turga 3.5. 105 ming so'm sotilyapti bozorda ham. 105 ming so'm sotamiz mana shu yerda ham, masalan. Tushunarli. Do'stlar, endi sizlarni hech kim bu yerda aldash niyati yo'q, boshqasi yo'q, men real nimani narxlarini ko'rsatib beraman. Bu 105 ming so'm kelishtirib beriladi. Yana kelishiladi. Kelishiladi. Gap yo'q, gap yo'q. Do'stlar, solishtirib ko'rasizlar, men Olol Kamoldan uzdan deb turib, aloqaga chiqamiz, pastda nomerlarini qoldiramiz akamizni. Videoni darajada davom ettiramiz. Like esdan chiqmasin. Sizlarning like'laringiz bizga motivatsiya va videoni kengroq tarqatishga yordam beradi. Assortiment hali yana bo'ladi, ko'payadi, xudo xolasa. Endi boshlaymiz. Ko'rsatib boramiz bu magazinni postoyanni. Kelishdik akamiz bilan, xudo xolasa, sizlar uchun ko'rsatib. Mana rejani ham ko'rsatib qo'ying, shiferga 5 ga to'rli deyiladi. O'zi chiqadigan razmeri endi xalqda allash nimasi emas. 4 7 ga 3 7 shunday bo'ladi. 6200 so'mga beramiz. 6200 so'mda mana. 6400, misol uchun 6.5 ming Osiyo bozorida ham sotamiz. 6200 so'm qilib beramiz bu yerda. Faqat mijoz shu bilsin, mana shu bozorga borib rasxod kerakligi yo'qda. Sotchi 200 ming 300 mingga mashinaga ulashib keladi. Kelsa mana yerda agar to'g'ri keladigan bo'lsa, men dastlabki qilib beraman o'zim. Chiroyli qilishim. Poltaxta 5 shpuntlar 30 ming so'm. Poltaxtalar mana do'stlar ko'pchilik so'rashgan, mana shpuntsiz oddiy. Qancha dedingiz? 30 ming so'm. 30 ming so'm bo'lyapti. Bularga lagalar ham bor-a? Bor, bor lagasi. Mana 11 ligi bor. Mana lagasi. Lagalar, mana lagalar. Xullas hammasidan mana shu yerdan topib ketasiz. Pastda nomerga aloqaga chiqib, savol javoblaringiz bo'lsa, ishlaydi pastdan, to'g'rimi? Ishlaydi, bemalol. Mana bu katta razmeri shpuntda. 45 ming so'm bo'ladi. 45 ming so'mdan bo'ladi. Nechiga necha razmer? Tanlab ko'rib olish oradi buni. 13 ga bunaqasi 2-2 bo'ladi. Qalliga 2-2-2 bo'ladi. 2 dan qalin ekan palovoy taxtalar. Quruqdan chiqqan. Qop quruq, ho'l emas, kutmaysiz, shuni olib borib, qarang, ishlatsangiz bo'ladi. Ha, bu 14 4 metrlik. 80 ming so'm. 80 ming so'm bo'ladi. 80 ming so'm zavod taxta. Qalinligi 14 ga 3 7, 3 7 4 atrofida ekan. 14 ga 4 deyiladi-da endi. 14 ga 4 aytilishi shunday. DVP, DSP bor, patolojni. Patolojni gipsokartonlar qancha bo'ladi? Buni hozir 49 mingligi bor, ertaga 45 mingligi ham keladi, arzonroq varianti. Bu hozir 49 ming so'm ekan. 49 ming so'mdan ekan. Ha. Yana keyingi partiyalar kelar ekan. Variantlar ham. Arzonroq kelar 45 minglik. Yaxshi, juda ham zo'r. Mana menimcha uyingizda shu remont qilishga hammasidan shu yerdan topib ketsangiz bo'ladi, do'stlar. Bemalol, patolojni DVP, masalan, shu kanyok, tonga lato. Kanyoklar bor ekan mana. Zakaz bersangiz bo'ladi bular. DVP qancha bo'lyapti? DVP 65 ga beriladi. 65 ming so'mdan bo'lyapti ekan. Xo'p, do'stlar, bu yerda hozir bonus degan gap ketyapti. Mana bu latoklardan olsalaringiz, kanyoklari besplatni bonusiga shunday variyonkasi, variyonka bor. Variyonkalar, ha? Mana tirsak bor, variyonka bor. Masalan, shulardan bitta, ikkita keladi. O'sha qilib beraveramiz, kelishtirib bonus qilib. Do'stlar, bonuslari bor ata. Kamoldan uzdan deymiz abizatini. Kelganda shunda skidkalarga ega bo'lasiz. Bular chunki oldin ishlatganimizdan qolgan o'sha foyda bo'lsa, pulini hisoblamayman va shunday qo'shib qo'yib. Sizda mana bolorlar ham bor ekan. Bularni ham aytib o'tekda. Bolorlar 140 ming so'm bo'ladi. 4.5 metr. Baxmal yog'och. Baxmal yog'och. 5 metri bor. Mana bolorlikka moshina bo'ladi. 185 ming so'm bo'ladi. 185 ming so'm. Standart mana baquvvatlari taqlangan do'stlar. 180 ming qilib beraman. 180 dan. Juda ham zo'r. Tayyor do'stlar. Moshina, ha. Qalinligini ko'rib turibsiz mana. Bir qarashdan ziyod mana. Zo'r. U taraf ham kichkina emas. Mana bu sasnadi. Xo'p. 6 metr, 8x 240 ming. 240 ming so'm bo'lyapti, do'stlar. Sasni yo'g'och. Tushunarli. Chorni patolog, ha? 55 ming so'm bo'ladi. 55 ming so'm bo'ladi chorni patologlar. 60 ming sotiladi, 4 metrda bu, 55 qilib beramiz buni. Ha, 4 metrlik ekan, 55 ming bo'lyapti. Xo'sh.
Bolur, sasna, tur metr, 120 min, 115 min sen. Tekis ağaç. Tur metrlikleri 120 min, 115 min sen. 115 min. 115 min. Bu kalını bu. Kalını. Bu 150 min sen böyle, kalını. 140 min sen, tur yarım metr bu. Tere ağaç, ben böyle sasna ben de. Tere kança böyle yap dediniz? 140 min sen. 140 min sen böyle yap. Keliştir bir oranız. Şu hammasi kelishuvga bog'liq dostlar. Obязательно kelishtirib beradi ekanmiz. Bu tarafta. Xo'p dostlar, qolgan ma'lumotlar pastdagi nomerga akamizga bog'lanamiz. Bemalol savdoni qilishimiz mumkin. Kamoldingizdan obязательно salomni ayting va bonuslarga ega bo'ling dostlar. Sog' salomatlikda ko'rishguncha hammani ishiga, kasbkoriga rivoj dostlar. Sog' bo'ling.